Sevganim otam ekan. Yalqov qaynukam dastidan dod. Kelinim dastidan dod. Eshitishim bo'yicha kelin haqidayam judayam ko'p ishlangan ekan kino, telenovella. Tayyormisiz? Kelin, bloger kelin, o'g'ri kelin, noshukur kelin, bir kunlik kelin, chilim chekkan kelinchak, dovdir kelin, yolg'onchi kelin, vaysaqi kelin. Men nima qildim bunga? Nima qildim men hozir masalan? Uddaburon kelin, sayohatchi qaynona kelin, esi past kelin, nafsi buzuq kelin, erkak shoda kelin, erkatoy kelin, o'yinqaroq kelin, ayyor kelin, o'g'ri kelin, bokschi kelin, zolim kelin, diplomsiz kelin, cho'loq kelin, qo'shnini kelini toparmon kelin, otadan o'g'ilni ayirgan kelin, befarosat kelin, mahrga kelik so'ragan kelin, tuxum ham eplab qovurolmaydigan oliy ma'lumotli kelin, cho'rilikka kerak bo'lgan kelin, oilasini shantaj qilgan yovuz kelin, yan kelin kelganda kelinga atalgan hayitli, zo'ravonlik kuchgagan kelin, uy kelin. Xolamga kelin bo'lmayman, qishloq qizni kelin qilmayman. Kelinini qulday ko'radigan qaynona kelin qizing deb bo'lolmaydi. Soquv kelin bilan bir uyda yashamayman. Kelinimizni aldab yurgan ekan. Firibgar qaynona kelin, o'rni almashgan qaynona kelin, urushqoq qaynona kelin. La'natlangan oila kelin deydigan kelin bo'lib asli yuzini ko'rdim. Kelinchi deydimi? Narkoman kelin, to'yda tarsaki yegan kelin. Bugun bayram bo'lar deyman. Zinoni kasb qilgan kelin, bokira chiqmagan kelin, chimildiqdan quvilgan kelin, qaynonasiga tuhmat qilgan kelin, qaynotasini urgan kelin.